Yodimda visolning eng sirli dami, labimda qolgandi lablarning ta'mi. Bu edi bu sening birinchi ta'mi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. 18 yoshdaman, yillar o'tsa ham, yoshim hatto 90 100dan o'tsa ham, aytinglar, dunyodan karim o'tsa ham, u olis 18 yoshida edi. U olis 18 yoshida edi. Aytinglar, dunyodan karim o'tsa ham, u olis 18 yoshida edi.